Mana ishta кровать. Maqa sig'amizmi ikkovimiz? Kerakmas. Ha? Hammaga salom obunachilarim. Bugun sizlar bilan men Minecraft o'ynayman. Bunga kiramiz. Endi Minecraftimiz ko'rsangiz bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Minecraftimni ko'ringlar. Sizlar aytgancha ko'rsanglar zo'r bo'lib chiqadi Minecraftim. Bu yerda basseynim bor. Aytgancha bu yerda do'konim bor edi. Ukam yopib tashlagan, hozir shuni quraman. Endi ukam bilan ulanib o'ynay desam ulanmaydi. Bu yerda oyimiz o'lib qolgan, joyi jannat bo'lsin deb qo'yinglar. Endi esa bu yerda ukamizni xonamiz edi. Mana do'konimiz. Buzaylik endi. Yordam beringlar menga, yordam. Tushunyapsizlarmi obunachilarim? Men ismim, aytgancha men ismim Xadre. Xadre. Tushunasizlarmi Xadre? Xadre deb yozsanglar men chiqaman Xadre. Aytgancha mana yerda do'konim, mana narsalarimiz bor. Bu yerda do'kon. Hozir oyimni joyi jannat bo'lsin deb qo'yay. Tushunasizlarmi obunachilarim? Aytgancha bu meni oyim qarbi. Joyi jannat bo'lsin, qalbi ulug' bo'lsin, ey Allohim, joying jannat bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Endi videoni o'chirishim ham mumkin. Ikkinchi qismini keyin ko'rasizlar.